Rossiyada ishlayotgan musofirlar diqqatiga. Agarda siz registratsiya, INNS, trudovoy договор, уведомление, sertifikat va barcha hujjatlarni qilib beradigan inson qidiryapsizmi? Unda ekraningizda turgan 7 kodi bilan 921-673-2222 telefon raqamlariga qo'ng'iroq qiling. Rossiyaning qayerda bo'lishingizdan qat'i nazar barcha hujjatlaringizni to'g'irlab beradi. Qo'ng'iroq qiling hamda foydalaning. Isroil havo hujumi uyushtirib, G'azo sektori janubida 7 falastinlikni o'ldirdi. G'azolik shifokorlarning ma'lum qilishicha, Isroilning havo hujumi natijasida G'azo sektori janubidagi Xon Yunus g'arbida 7 nafar falastinlik halok bo'lgan. Zarba gumanitar yordam uchun mo'ljallangan Al-Mawasi hududida bir guruh odamlarga berilgan, deydi shifokorlar. O'lganlar orasida kamida bitta qiz bor, deya qo'shimcha qildi ular. Qo'shma Shtatlar Birlashgan Millatlar Tashkiloti Xavfsizlik Kengashining G'azoda o't ochishni to'xtatish bo'yicha rezolyutsiyasini blokladi. Qo'shma Shtatlar BMT Xavfsizlik Kengashining zudlik bilan so'zsiz va doimiy o't ochishni to'xtatishga chaqiruvchi yangi rezolyutsiya loyihasiga yana veto qo'ydi. Amerikaning yuqori martabali rasmiy ovoz berishdan oldin ham bu haqda ogohlantirib, Washington Isroillik mahbuslarni zudlik bilan ozod qilishga chaqirmaydigan matnni qo'llab-quvvatlamasligini ta'kidladi. Xavfsizlik Kengashining 15 a'zosidan 14-tasi hujjat uchun ovoz berdi. AQSh bunga qarshi ovoz bergan yagona davlatdir. AQSh Senati Qo'shma Shtatlardan Isroilga hujum qurollarini yetkazib berishni bloklashni talab qiluvchi rezolyutsiyani ma'qullamadi. Chorshanba kuni Amerika qonun chiqaruvchi organining yuqori palatasidagi ovoz berish jarayoni C-SPAN telekanali orqali namoyish etilgan. 100 senatordan 60dan ortig'i tegishli 3 ta rezolyutsiyaga qarshi chiqdi. 17 deputat esa ularni qo'llab-quvvatladi. Shu tariqa Amerika qonun chiqaruvchi organi yuqori palatasida ovoz berish hali ham davom etayotgan bo'lsa-da, hujjatlar qabul qilinmaydi. Isroilning Livan janubidagi hujumlari oqibatida kamida 15 kishi halok bo'ldi, o'nlab kishilar yaralandi. Bu haqda Al-Mayadin telekanali xabar berdi. Livan sog'liqni saqlash vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, Isroilning mamlakat janubidagi holi punktlarga bergan zarbalari natijasida kamida 15 kishi, jumladan 3 tibbiyot xodimi halok bo'lgan va 68 kishi jarohatlangan. G'azoda Isroil armiyasi hujumi qurbonlari ko'p vayronalar ostida qolmoqda. Tez yordam mashinalari va qutqaruvchilar Isroil mudofaa kuchlarining G'azo sektori shimolidagi zarbasidan so'ng vayronalar ostida qolib ketgan ko'plab qurbonlarga yordam bera olmayapti. Bu haqda Qatarning Al Jazeera telekanali Kamoladvan kasalxonasi direktori Husam Abu Safiyaga asoslanib xabar bermoqda. Uning so'zlariga ko'ra, Isroil armiyasi atrofdagi turar joy hududlarga zarba berganidan so'ng o'nlab qurbonlarning jasadlari Kamoladvan kasalxonasiga yetkazilgan. Ular orasida ko'plab ayollar va bolalar ham bor. Ko'p odamlar hali ham vayronalar ostida qolib ketgan. Biroq vayronalar ostida qolganlarni qutqarib qolishning iloji yo'q, dedi shifoxona direktori va Isroil askarlari hududni o'rab olgani va qutqaruvchilarning u yerda ishlashiga ruxsat bermayapti. Falastinga qurol sotgan deputat 10 yilga hukm qilindi. Iordaniya sudi mamlakat parlamentining sobiq deputati Imad al-Adwonni 10 yilga hukm qildi. U qurollarni Iordan daryosining g'arbiy sohiliga olib o'tgan. Isroil chegarachilari deputatni 2023 yil aprelida Qirol Husayn ko'prigi deb nomlanuvchi Allenbi chegara punktida kontrabanda oltin va qurollar bilan hibsga olishgan. Iordaniyalik deputatning mashinasidan u Falastinga yetkazmoqchi bo'lgan 137 dona o'qitar qurol topildi. Tergov davomida ma'lum bo'lishicha, sobiq deputat 2022 yil fevraldan buyon diplomatik pasportidan foydalangan holda 12 marotaba kontrabanda amaliyotini amalga oshirgan. Al-Adwon qurollardan tashqari hayvonlar, qushlar, elektron sigaretalar va oltinlarni g'arbiy sohilga olib o'tgan. Isroilda hibsga olinganidan ko'p o'tmay u Iordaniyaga ekstraditsiya qilindi. Iordaniya davlat xavfsizlik sudi prokurori sobiq deputatga qarshi ayblov e'lon qildi. Keyinroq sud uni 10 yilga hukm qildi. Xalqaro jinoiy sud Netanyahu va Gallantni hibsga olish uchun order berdi. Xalqaro jinoiy sud Isroil bosh vaziri Benyamin Netanyahu va sobiq mudofaa vaziri Yoav Gallantni hibsga olishga order berdi. Bu haqda sudning press-relizida aytilmoqda. Hujjatda ta'kidlanganidek, xalqaro sudyaning sudgacha bo'lgan palatasi bir ovozdan Isroilning Rim statusi ostidagi da'volarni rad etgan ikkita qaror qabul qildi. Shuningdek, Netanyahu va Gallantni Falastinda sodir etilgan urush jinoyatlari va insoniyatga qarshi jinoyatlar uchun hibsga olish uchun order berdi, deyiladi matbuot bayonotida. Iordan daryosining g'arbiy sohili hamda butun yaqin sharq hududida sodir bo'lgan asosiy voqealar. Bosqinchilar Bayt Lahiya, Shayx Radvan, Xon Yunus va Rafahga hujum qilishdi. Urush boshlanganidan beri 43985 kishi halok bo'lgan. O'sha kechasi fashistlar ikkita qirg'in qildi. Kamoladvan kasalxonasi yaqinidagi Bayt Lahiya shahridagi turar joy hududiga zarba berildi. 66 kishi halok bo'ldi.
Shayx Radvandagi Al-Aruqiylar oilasining uyi bombardimon qilindi. 22 kishi halok bo'ldi. Ikkala qirg'in qurbonlarining aksariyati bolalar va ayollar edi. Al-Qassam brigadalari Baytlahiyada Merkava tanki va Unitan Bronin transport yo'rini yo'q qildi. Nitsa Rim o'qida bosqinchilar guruhi yo'q qilindi. Xitoy rahbari Si Szinpin G'azo sektorida o't ochishni to'xtatishga chaqiraman. Hozirgi vaziyatda BRICS mamlakatlari adolat va tinchlik ovozi sifatida harakat qilishlari nihoyatda zarurdir. Yunerva bosh kotiba G'azo bolalar qabristoniga aylandi. G'azo bolalari o'ldirilmoqda, yaralanmoqda, qochishga majbur bo'lmoqda, xavfsizlik va ta'limdan mahrum bo'lmoqda. Hizbulloh Nahariyadagi 146 diviziya AKdagi Sharaga va Ayrat bazalariga hujum qildi. Bosqinchilar Livan janubidagi Xiyam shahriga 12 marta hujum uyushtirdi. Hozirda bosqinchilar bilan to'qnashuvlar davom etmoqda. Tirga hujum qilindi. Suriya mudofaa vazirligi Isroil Xomis viloyatidagi Palmira shahriga zarbalar berdi. 36 kishi halok bo'ldi. 50 dan ortiq kishi yaralandi. Xalqaro jinoiy sudning Netanyahu va Gallantni hibsga olish buyrug'iga global reaksiyalar. Yevropa ittifoqining tashqi siyosat bo'yicha rahbari Josep Borrellning so'zlariga ko'ra, xalqaro jinoiy sud qarorlari, jumladan Isroil yetakchilari Netanyahu va Gallantni hibsga olish orderlari Rim statutiga a'zo bo'lgan Yevropa ittifoqi barcha 27 a'zo davlati uchun majburiydir. Argentinaning Isroil parast prezidenti Javier Milei aytishicha, mamlakat xalqaro jinoiy sud qaroriga qo'shilmaydi, chunki bu Isroilni o'zini himoya qilish huquqini hisobga olmaydi. Iroq bosh vaziri Muhammad Shia al-Sudaniyning idorasi hukumat xalqaro jinoiy sudning jasur va adolatli pozitsiyasini qadrlashini aytdi. Shuningdek, urushni to'xtatishga chaqiriqlarini yangiladi va barcha erkin mamlakatlarni ushbu qarorni amalga oshirishga chaqirdi. Buyuk Britaniya Mehnat partiyasining sobiq rahbari va amaldagi mustaqil qonunchi Jeremy Corbyn yechichi hibsga olish uchun orderlar muddati allaqachon o'tib ketgan. Buyuk Britaniya hukumati nihoyat genotsidning oldini olish va Isroilga qurol sotishni to'xtatish bo'yicha xalqaro majburiyatlarni bajaradimi? Isroilning Livandagi Baalbek shahriga bergan zarbalar oqibatida yana kamida 10 kishi halok bo'ldi. Livan sog'liqni saqlash vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, Isroil havo kuchlarining Livan sharqidagi Baalbek tumanidagi Makne shahriga bergan zarbasi oqibatida 6 kishi halok bo'lgan. Vazirlik shuningdek Isroilning Baalbekdagi Flavia shahriga uyushtirgan bosqinida 4 kishi halok bo'lgani, 3 kishi yaralanganini aytdi. Milliy axborot agentligi xabariga ko'ra, Bayrutning janubiy chekkasidagi Harit Hreik hududiga kecha kamida 12 ta havo hujumi uyushtirildi.